erdog'an turkiyaning ukraina va rossiya o'rtasida vositachilik rolini taklif etdi turkiya qanchalik mana shu vazifani uddalay oladi yoki munosib rossiya propagandasini kuzatsangiz o'sha kunlari demak turkiya yana bizga xiyonat qildi orqadan xanjar, ya'ni pichoq sanchidi degan bir bayonotlar bo'ldi rossiya bitta bittayu bitta shantaj qiladigan qandaydir nufuzini saqlab qolish uchun bir richak sifatida foydalanadigan vosita sifatida foydalanadigan bittayu bitta shu masala rossiyada ham ukrainada ham sanoatni harbiylashtirish jarayoni allaqachon boshlangan umuman hattoki man kutmagan g'alati gapni gapirdi lekin putin mana kechagi uchrashuvda yangi ikkita talabni ikkita shantajni oldinga suryapti rossiya o'zining pozitsiyalarini hech ham o'zgartirmaganligidan dalolat beryapti ya'ni putinning maqsadi bahona izlash meni nazarimda vaziyat rostdan ham judayam tashvishli keskinligidan dalolat beryapti demak geosiyosatning bugungi soni erdog'an va putin uchrashuvi haqida assalomu alaykum 4 sentyabr kuni rossiyaning sochi shahrida bo'lib o'tgan erdog'an va putin uchrashuvi yana dunyo siyosiy hamjamiyatining e'tibor markazida bo'ldi biroq uchrashuvda ko'zlangan natijaga erishilmadi va rossiyaning don bitimiga qaytishi hozircha amalga oshmadi sochidagi uchrashuv yakunining muhim nuqtalarini tahlil qilish uchun bugun studiyamizga siyosatshunoslar farhod tolipov va kamoliddin rabbimovlarni taklif etdik demak geosiyosatning bugungi soni erdog'an va putin uchrashuvi haqida xush kelibsizlar turkiya va rossiya prezidentlarining uchrashuvi avvaliga istanbulda o'tishi aytilgan edi va shunday xabarlar tarqalgan edi lekin bu uchrashuv sochida amalga oshirildi ya'ni rossiyada buning sababi nimada bo'lishi mumkin manimcha aslida mundoq bir kengroq masalaga yondashsak joydan ko'ra jarayonni o'zi nima bilan yakunlanganligi qanday qaror qabul qilinganligi muhimroq albatta lekin e, bilamiz siyosatda diplomatiyada e, har xil mayda hattoki kir chikirlari ham jihatlari ham ahamiyatli ayniqsa ramziy ma'noga ega deb gapiramizku de, shuning uchun ham balki bu o'zgarishda e, ya'ni istanbulda emas e, sochida olib borganligi bu uchrashuvda e, ham qandaydir messej yashiringandir qandaydir ma'no bordir deb taxmin qilishimiz mumkin taxmindan boshqa narsa emas chunki bunda bir faqatgina qandaydir bir aniq ma'lumotlar ham yo'q hech kim bayonotlar ham qilmagan xohlaymizmi yo'qmi baribir bitta narsaga aniqlik kiritishimiz kerak chunki biz bilamiz mana mana shu jarayonlar uchrashuvlar rossiya bilan bo'lgan har qanaqa jarayonlaru turlicha forumlar hattoki mana brix bo'lgani ham yaqindagina xohlaymizmi yo'qmi ukrainadagi bo'layotgan urush bilan bog'lash kerak biz uchun asosiy kontekst ana o'sha ana shuning uchun qanday voqealar bo'lmasin qanday uchrashuvlar bo'lmasin bevosita yoki bilvosita o'sha ukrainadagi bo'layotgan urushni kontekst <imitation> deb olib xulosalar qilishimiz kerak va tahlil qilishimiz kerak deb o'ylayman shu muhim asosiy omil va endi agarda mana shu joyi nuqtai nazardan qayerda uchrashuv uyushtirildi istanbulda emas sochida Desek albatta biz aslida bu uchrashuvga kim tashabbuskor bo'ldi kimni tashabbusi bilan amalga oshyapti man o'ylashimcha turkiya prezidenti erdogan bilan chunki aynan qo'yilgan masala ko'proq mana shu hozir erdogan vositachilik qilgan masalaga bog'liq ya'ni don shartnomasi va xalqaro nimalarga boshqa xalq davlatlarga ayniqsa yaqin sharq o va afrika mamlakatlariga don yetkazish bo'yicha keskin bo'lib ketgan masalani hal qilish albatta o'sha ko'proq manimcha tashabbus turkiya tomonidan bo'lgandir lekin o'sha sochiga borish balki bir tomondan bir tomondan bu taxmin noto'g'ri bo'lib chiqishi ham mumkin erdogan xuddi mana kerak bo'lsa oldinga ham borishga tayyorman masala hal bo'lsa bo'ldi ishqilib degandek endi buni bosh egib borish degan deb tushunish kerak emas lekin kerak bo'lsa mana oldinga borib ham mana shunaqa muzokaralar olib borishga tayyorman deb shuni bildirgan bo'lishi mumkin ramziy degandek ma'no ikkinchisi yana bir kichkina taxmin bilmadim bu ham qanchalik haqiqatga yaqin turkiya to'g'rirog'i hozir rossiya prezidenti o'zini mamlakatdan tashqariga chiqmaydigan bo'lib qolgan deyarli qandaydir tashqi tashriflar ayniqsa uzoq o'zozo o'lkalarga borolmaydigan bo'lib qolgan chunki jahon sud xalqaro sud unga nisbatan <imitation> mana shu hibsga olish buyrug'ini chiqazgan orderini chiqargan <imitation> bo'lib lekin turkiya borsa turkiya bunday majburiyatni o'ziga olmagan hibsga olib topshirishni jahon sudiga lekin qanday bo'lmasin mana shu jahon sudiga a'zo emas turkiya va o'z zimmasiga majburiyat olmagan xalqaro jinoyatchilarni jahon sudga topshirish bo'yicha demak putin kelsa ham bunaqa majburiyati yo'q deb hattoki bir ayta olsa ham turkiya rahbariyati turkiya o'zi boshqa jahon sudga a'zo bo'lgan mamlakatlardan farqli o'laroq o'zini bir ajratgan holda ko'rsatgan bo'lardi namoyon namoyish etgan bo'lardi o'ziniki qarangki mana boshqalar kerak bo'lsa o'sha jahon sudga a'zo bo'lgan protokollarga imzo qo'ygan va majburiyat o'ziga olgan davlatlardan o'zini ajratib biza kerak bo'lsa mana shunday jinoyatchilar bilan xalqaro jinoyatchilar bilan uchrashish uchrash ham mumkin muzokaralar olib borishimiz mumkin topshirmaymiz higa olmaymiz degan bir xuddiki taassurot yaratadi taassurot yaratar ekan demak bir tomondan turkiyani o'ziga ikkinchi tomondan erdoganni o'ziga dog' tushishi mumkin xalqaro imidjiga deb endi mana moostachilik qilayotgan bir paytda o'ziga qarshi bir xuddi yana bir tangani orqa tomoni degandek sayd effekt deymiz kutilmagan bir natija bo'lib dog' tushib shunday bir oqibat bo'lmasin deb balki sochaga borgandir rahmat kamolidin aka ho'p qarang meni nazarimda bu yerda kontekstni ya'ni putin bilan erdog'an o'rtasidagi munosabatlarni saylov davridan boshlashimiz kerak oxirgi ya'ni bir necha oy oldin bo'lib o'tgan turkiyadagi prezidentlik saylovlarida rus propagandasi va kreml to'laqonli erdog'an tarafida edi ya'ni agarki qilichtor o'g'li keladigan bo'lsa turkiya to'liq yevropa ittifoqi va vashington tomoniga o'tib ketadi va natijada turkiya bilan rossiya o'rtasidagi siyosiy global tafakkur ya'niki ma'lum bir kelishuvlar bor ko'p qutubli dunyo shakllantirish dunyo global hokimiyatidagi vashingtonning ishtirokini pasaytirish yoki uni toraytirish borasida putin o'zini e, putin o'zi uchun erdog'anni hamfikr deb bilar edi saylovlar o'tganidan keyin kutilmaganda ko'pchilik masalan shaxsan men ham kutganim yo'q erdog'an bir qancha qadamlar tashladi va bu ukraina manfaatlari yo'lida demakki qadamlar tashladi va rossiyaga qarshi rossiyaning manfaatlariga qarshi qadamlar bo'ldi bu qaysi qadamlar kelishuvga ko'ra azov askarlari zobitlari turkiyada ushlab turilishi kerak edi bu ukrainaga berildi ukrainaning natoga a'zolik arizasi yoki davolari to'liq siyosiy qo'llab quvvatlandi va erdog'an aytdiki agar bugun ovoz berish kerak bo'lsa biz hoziroq ukrainani natoga a'zo bo'lishiga tarafdormiz dedi bu ham putinga yoqmaydigan bir bayonot va uchinchisi bir yildan beri shvetsiyaning natoga kirishiga demakki yagona veto qo'yib kelayotgan ya'ni o'zining e'tirozini bildirib kelayotgan davlat bu Turkiya edi, o'sha o'zining vetosini oldi va natijada turkiya bilan rossiya o'rtasida ya'ni putin bilan erdog'an o'rtasida shu zahoti kuchli sovuqlik paydo bo'ldi rossiya propagandasini kuzatsangiz o'sha kunlari demak turkiya yana bizga xiyonat qildi orqadan xanjar ya'ni pichoq sanchidi degan bir bayonotlar bo'ldi lekin putin yoki uning matbuot kotibi peskovlar judayam sovuqqonlik bilan vaziyatni sharhlamadi saylovdan oldin demakki uchrashuvlar to'g'risida juda yam ko'p ma'lumotlar berildi uchrashuv istanbulda ya'ni turkiya hududida bo'lishi kerak edi yoki istanbul yoki anqara saylov o'tganidan keyin mana shu qadamlardan keyin rossiya o'zining sovuqligini bildirdi ya'ni e, bu uchrashuvga bizning katta zaruratimiz yo'q edi va bu uchrashuvda ko'tarilayotgan ko'tarilmoqchi bo'lgan masalalar aslida bizni manfaatimizga zarur emas degan bir bayonotlar bo'ldi va lekin turkiya diplomatiyasi baribir putin bilan gaplashish maqsadida imkoniyat izladi e, turkiya e, ukraina rossiya rossiya va kollektiv g'arb o'rtasidagi vositachilik maqomini yo'qotish niyatida emas lekin oldingi maqomda ham emas ya'ni oldin aytaylik ukraina uh, va rossiya o'rtasida ma'lum bir muvozanat saqlab kelayotgandi mana yuqoridagi uchta qadamdan keyin rossiyadan uzoqlashdi rossiya bilan biroz sovuqlashdi endi taxmin qilaman bu to'g'risida turkiya yoki rossiya tomoniki uchrashuv joyining o'zgarganligining asosiy sababi mana bu deb hech kim sharhlamadi hozir farhod aka taxmin qilgandek men ham taxmin qilaman putin arazladi bu to'g'risida men o'zimning postlarimda ham yozdim ya'ni maqolalarda ham putin arazlagan bo'lishi kerak putin demakki erdog'andan bunday katta qadamlarni kutmagan edi rossiyaning manfaatlariga qarshi bo'lgan qadamlarni lekin ayni paytda ular o'rtasida ya'ni ikkita tomon ham bir birini yaxshi tushunadi bir biriga to'liq ishonmaydi lekin baribir ma'lum bir o'sha muloqot tizimi va bir birini tushunish tizimi shakllangan va shundan kelib chiqib erdog'an sovuqqonlik bilan putin bilan uchrashishga imkoniyat izladi o'tgan haftada turkiyaning yangi tashqi ishlar vaziri moskvada lavrov bilan anchagina so'zlashuvlar olib bordi va mana shu so'zlashuvlarda ma'lum bir loyihalar tayyorlangan edi lekin unga putin qo'l qo'ymadi putin tasdiqlamadi ya'ni mayli uchrashaveraylik uchrashaveraylik gaplashib ko'ramiz agar kelishsak balkim qo'l qo'yarmiz deyilgan edi mendagi ma'lumot yani, tasavvurga ko'ra lekin unday bo'lmadi rahmat ko'proq o'sha rajab toiberdog'anni saylovdan oldin o'zini imidji uchun qandaydir foydalangandek bo'lib tuyuldi bu mavzu qisman shundaydir balki mana shu uchrashuvda erdo'g'an turkiyaning ukraina va rossiya o'rtasida vositachilik rolini taklif etdi va putin ham bunga xayrxohlik bildirdi ya'ni turkiya qanchalik mana shu vazifani uddalay oladi yoki munosib bilasizmi mana shu uchrashuv e'lon qilingan dan boshlab o'sha bir necha vaqt oldin uchrashuv bo'ladi putin bilan erdog'on orasida deganda man buni bir xuddi bir ahamiyatsiz bo'lgan bo'lajak voqea bir e'lon deb qabul qildim aslida man bu uchrashuvdan hech narsa kutmagandim o'zim shaxsan manimcha mani mana shunaqa bir kutishlarim dega pessimistik nimalarim to'g'ri chiqdi shekili chunki hozirgi xabarlarga ko'ra xalqaro hattoki mediada aytilgan xabarlarga ah, ko'ra rostdan ham bir jiddiy natija bo'lgani yo'q hattoki putinni o'zi aytdi biz hozir don shartnomasiga tayyor emasmiz yoki davom ettirishga yoki tiklashga tayyor emasmiz degan bir gap aytganmish lekin erdogan tomonidan ham qandaydir haligi bir jiddiy uh, nimaga kelishuvga erishdik yoki masala hal bo'ldi yoki yaqinlashdik yechimga kabi e, gaplarni ham eshitmadik deyarli putindan ham ozroq bayonot bo'ldi ha undan ham u um, umuman hattoki man kutmagan g'alati gapni gapirdi endi man g'alati deganimga sabab xuddi uh, rostdan ham endi yechimi yo'qdek boshi berk ko'chasiga tushib qolgandek bu muzokaralarni e'tirof etgandek erdog'an aytdiki ukrainaning pozitsiyasi ham yumshash kerak endi degan gaplarni aytganmish mana xalqaro mediada aynan shunday xabarlar bo'ldida ukrainani pozitsiyasi ham biroz yumshashi kerak deb uh, man mana shuning uchun harom bo'ldim deyapman va aslida mana shu nimaga man pessimistik bo'lganman nimaga man hech narsa kutmaganman bu nimadan deb erdogan demak bu hamma xatti harakatlari puchga chiqadi foydasi yo'q degandek shunday fikr bo'lganim aslida bu ham bir mana bunaqa erdogan o'zi nima uchun bunday harakat qilyapti tushunmaydimiki bu vaziyatni davlat rahbari bo'la turib bizdan ham albatta yaxshiroq biladi vaziyatni putin bilan hozir gaplashish kelishish osonmasligini demak bu o'zini imiji uchun o'ynayaptimi o'zini imidjini vositachi sifatida moderator nima deymiz yana sifatida namoyish etyaptimi dunyoda shunday bir buyuk yetakchisi deb yo haqiqatdan ham dunyoni o'ylayaptimikan haligi bo'ltirib gapirsak ham yarim dunyo ochq qolyapti mana shu dom yetib bormayotganligi uchun ana o'shalarga g'amxo'rlik qilib rostdan ham harakat qilyaptimikin deb o'ylash kerakda mana shu yerda kimni ko'proq o'ylayapti bu yerda erdog'an mana shunday bir harakatlar qilib putin bilan uchrashib degandek vositachilik qilib mana shunaqa bir ikkilanish bo'ldi mandada kimni ko'proq o'yladi o'zini иmidjinimi yoki <imitimati> yo'qmi bila turibki buni hozir yechimi deyarli yo'q situatsiya vaziyati boshi ber ko'chasiga tushib qolgan deb shuning uchun bu ham bir mavhumligicha qoldi rostdan ham nimaga man buni ya'ni bu masala hozir yechib bo'lmaydi bu behuda uchrashuv foydasi bo'lmaydigan uchrashuv deganimda yana o'sha haligi yuqorida aytganimdek ukraina kontekstida ko'rishimiz kerak aslida xalqaro tizimda xalqaro sistemada jahon hamjamiyatida rossiya yo'qotadigan barcha deyarli hamma <mí> narsasini yo'qotdi nufuzini bozorini va hokazo mana gaz bilan shantaj qilmoqchi bo'lganda yevropani yevropa bardosh berdi bardosh berdi va alternativ muqobil manbalarni topdi energiyani hattoki ozarbayjondan ham olyapti o'sha neft gazlarni degandek rossiya endi bittayu bitta shantaj qiladigan o'zini dunyoda qandaydir nufuzini saqlab qolish uchun bir richak sifatida foydalanadigan vosita sifatida foydalanadigan bittayu bitta shu masala mana shu don shartnomasi kerak bo'lsa mana bunaqa hali qo'shinoda aytay dunyoni yarim dunyoni och qoldiraman degandek mana bilan hisoblash masalaring degandek mana bittayu bitta shu qolgan bo'lsa kerak ta'sir qilish vositasi chorasi dunyoga deb qat'iy turyapti rossiya ya'ni u eski diplomatiyani o'n to'qqizinchi asrhal diplomatiyaning oltin asri deymizyu o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi asr diplomatiya vositalaridan foydalanyapti fitna fasod qo'rqitish shantaj va hokazo va uh, maxfiy diplomatiya yashirinc diplomatiyada yigirma birinchi asrda umuman munosabatlar boshqacha qurilayotganligini degandek umuman inkor etib mana shu eskicha diplomatiyaga murojaat qilyapti deyishimiz mumkin bitta bitta shu vosita qoldirish kerak edi yana shu orqali mana shuna qat'iy tursam balki hisoblashishar deb shuning uchun ham man o'yladimki bu foydasi bermaydigan foydasi yo'q bo'lgan uchrashuv bo'ladi deb kamoliddin aka mana turkiyani biz vositachi sifatida ko'ryapmiz umuman faollik qilib ko'rsatyapti lekin erdo'g'on qanchalik bu vazifani uddalay oladi chunki siz ham yuqorida aytib o'tdingiz e, bir bu tomonga bir qadam tashlasa keyingi safar ikkinchi tomonga qadam tashlaydi bu yerda masalaning ikkita tomoni bor birinchidan erdog'andan ko'ra yaxshiroq nomzod yo'q bu birinchi masala masalaning bir tomoni ikkinchi tomoni lekin erdog'on bilan putin o'rtasidagi munosabatlar ham aslida anchagina sovib qoldi keyingi davrda chunki erdog'an turkiyaning iqtisodiy manfaatlarini o'ylab o'sha yuqoridagi bir qancha qadamlarni tashladi ho'p endi qarang aslida mana putin kecha erdog'an bilan uchrashganda yangi ikkita katta shart qo'ydi ukraina demakki rossiya turkiya va birlashgan millatlar tashkiloti to'rtta demak tomon o'rtasidagi o'tgan yilgi kelishuv bu qora dengiz kelishuvi deb nomlangan edi va unda boshqa bir shartlar boshqa talablar bo'lmagan lekin putin mana kechagi uchrashuvda yangi ikkita talabni ikkita shantajni oldinga suryapti birinchisi demak rossiyaning ba'zi bir banklarini sviftga ulash ikkinchisi demakki rossiyaning talyatisida de ishlab chiqariladigan o'sha ammiak mahsulot ya'ni o'g'it mahsulotlari deymiz o'shalarni ukrainaning hududi shaharlari orqali tashqi dunyoga eksport qilish lekin umuman olganda ya'ni buni shart qilib qo'yyapti ukraina shuni ochib beradi hech qanday e'tiroz bildirmaydi o'sha to'liq ta'minlanadi degan rossiya uchun hozirgi shantaj ikkita tomondan ham qulay bir tomondan farhod aka aytgandek tashqi dunyoga ya'ni afrika osiyo davlatlarini och qoldirish orqali shantaj qilish va bu orqali o'zining salohiyatini ko'rsatish lekin bu ish amalga oshmaydigan bo'lsa rossiyani bug'doyni eksport qilishning o'zini boshqa o'nlab yo'llari mavjud dunyoda narx oshyapti ukrainaga qo'shimcha byudjet mablag'lari tushmayapti ya'ni ukrainaning yevropadagi e, ikki davlat orqali o'sha don mahsulotlarini eksport qilish imkoniyati mavjud bu ancha qimmat va ancha qiyin va ancha yopiq yo'l va hajmi ham unday yuqori bo'lmaydi ya'ni ukrainaga qo'shimcha byudjet tushmaydi qo'shimcha harbiy imkoniyatlar oshmaydi va rossiyaning sotayotgan demak g'allasi dunyo bozorida qimmatroq ketadi ya'ni bu klassik farhod aka aytgandek bu shantaj va o'sha davlatlarga bosim qilish orqali o'zining manfaatlarini qondirish endi turkiya baribir e, bilasizmi diplomatiya bu qiziq narsa o'rtadagi sovuqlikni sekin sekin, sekin bosqichma bosqich baskış, yuvish uchun ham muttasil muloqot bo'lishi kerak va turkiya mana shu muloqotga ki, harakat qilyapti demakki erdog'an ıı, putinni yaxshi tushunadi putin erdog'anni yaxshi tushunadi baribir ular o'rtasida ma'lum bir bir o'zaro tushuncha shakllanib ulgurgan ikkalasi ham uzoq yildan beri empaa de xuddi shunday mana shunday munosabatlar shakllangan erdog'on endi bilasizmi erdog'on bilan putinning o'sha baribir ularning tafakkuridagi ko'p qutblilikka intilish siyosati yo'qolmaydi deb o'ylayman putinda bu albatta saqlanib qoladi lekin erdog'onda ham bu siyosat vaqti vaqti bilan aytaylik pekinga mana bugun dunyoda bir yangi bir shunday bir tendensiya ketyaptiki mana xitoy bilan birgalikda yoki boshqa bir qudratli poytaxtlar bilan birgalikda katta katta loyihalar qilish mana yaqinda demakki briks kengaydi unga eng qizig'i saudiya arabistoni amerikaning an'anaviy ittifoqchisi bo'lgan a'zo bo'laman ha xuddi shunday a'zo bo'ldi yoki arab amirligi va misr ya'ni uchta arab davlati bu keyingi ikkinchi jahon urushidan keyingi yetmish yil davomida amerikaning muttasil ittifoqchilari endi yani misr vaqti vaqti bilan sovet ittifoqi bilan ittifoqchi bo'lgan lekin aytaylik saudiya arabistoni yoki arab amirligi bular muttasil amerikaning an'anaviy ittifoqchilari bo'lgan davlatlar briksga ariza berdi ya'ni aytmoqchimanki erdog'an mana shu o'rtadagi vositachilik qilishga intilishda davom etaveradi boshqa nomzod chiqmaydi lekin putinga ta'sir qilish salohiyati albatta pasaydi undan tashqari erdog'an umid qilgan o'sha don kelishuvi amalga oshmadi yuqorida ham aytib o'tdingiz buni asosiy sabablari nimada aytaylik o'sha g'arb don kelishuvi uchun rossiya qo'ygan shartlarni qabul qiladimi yoki barchasini bo'lmasada ma'lum bir darajasini endi bu masalani tijorat foyda ko'rish moliyaviy yordam foyda ko'rish nuqtai nazaridan yondashsak bitta masala bo'lib ko'rinadi agarda yuqorida aytganimizdek ukraina kontekstida yondashib tahlil qilsak bu ma, boshqacha masala bo'lib ko'rinadi uh, endi qarangda mana erdog'on bilan putin uchrashuvi arafasida deylik ya'ni e'lon qilib bo'lingan rejalashtirilgan uchrashuv degandek uh, bu uchrashuvga agarda ikkala tomon uh, shu mana rozilik bilib uchrashamiz gaplashamiz muzokara olib boramiz degan ekan demak qandaydir xayrixohlik bor ekan deb taxmin qilgan qilsak uh, shunday xayrixohlikni bildirish uchun ham nima uchun uh, bir necha kun oldin rossiya ana shu portlarni o'sha don yo'llarini deylik agar shunday deb tasvirlasak yana bombardimon qildi hech bo'lmasa o'sha paytda to'xtatib tursa bo'lardiku muzokaralar yaqinlashyapti şey ertasi kuni muzokara qilamiz degandek ya'ni xayrixohligimiz bor yovuz niyatimiz yo'q degan messejni tarqatmoqchi bo'lsa undan oldin bir bombardimonni qilmasdi o'sha yo'llarni yoki portlarni ochiq oydin ko'rinib turibdi agarda kontekstdan ajralib degandek kontekst ukraina kontekstini chetga qo'yib tahlil qilsak faqatgina sof uh, biznes foyda desak rossiyaga ham foydaku axir foydadan ham voz kechyaptimi degandek deb g'alati ko'rinadida imkon qadar shu keskinlikni oshirish va o'zini talablariga baribir bo'ysundirishga harakat qilish urinish behuda bo'ladi bu izolyatsiyaga tushib bo'lgan davlat putin o'zi ham sanksiyalar bilan va hattoki jahon sudini orderi bilan endi foydasi yo'q lekin mana shu eskichalikda qolib ketgan ya'ni mana shu baribir keskinlikni oshirib baribir talabimni qo'yaman degandek bir siyosat Ora, balki shudir yana bir sababki hali hey, aytganingizdek kelishuv bo'lmaganiga g'arb rossiya shartlarini qabul qiladimi mana shu yo'q meni nazarimda bu og'ir chunki rossiyaga nisbatan juda judayam bir biri bilan zanjirdek bog'langan sanksiyalar tizimi joriy qilindi agar endi bilasizmi shantajni qabul qiladigan bo'lsa rossiyaga bu stimul ham bergan bo'ladi demak mana shunday shantaj qilsa va kuchliroq bir keyingi shantajga o'tilsa qolganlarni ham yechish mumkin bo'ladi degan narsa bo'ladida de. o'shaning uchun uni sanksiyalarni joriy qilayotgan taraf albatta buni oldindan chamalaydi o'ziga yetadigan zararlarni ham chamalaydi shuning uchun mana swift bu turkiyaning masalasi emas turkiya aytdiki bu bizni qo'limizda emas degandek bir ma'no berdi swiftni chunki bu xalqaro tizim va uni amerika qo'shma shtatlari yaratgan va butun dunyo uni qabul qilgan demakki rossiyaning o'sha aniq konkret ba'zi bir banklar tizimi o'sha svit tizimidan o'chirilgan chunki o'sha urush jinoyatlarida insoniyatga qarshi jinoyatlarda va rossiyaning manfaatlarini harbiy manfaatlarni qondirishda aniqlanganligi uchun ishtirok etganligi uchun endi ameg masalasi ham xuddi shunday ya'niki rossiyaning agarki shantaj yoki shartlariga rozi bo'ladigan bo'lsa birinchidan bu turkiyaning o'ziga to'liq bog'liq emas buni kollektiv g'arb hal qiladi bular yuridik huquqiy kuchga ega chunki ular uchun parlamentlar hukumatlar ovoz bergan kelishilgan endi agar bitta bosim bilan uni rossiyani o'zi ham yaxshi biladi bularni osonlikcha yechilmasligini da ya'ni putinning maqsadi bahona izlash meni nazarimda bu o'sha demakki ukraina g'allasi uchun yo'l ochishga imkoniyat emas aksincha uni to'sish uchun bahona izlash deb o'ylayman rahmat balki o'sha avval ham taxmin qilingandek amerika qo'shma shtatlaridagi saylov natijalarini kutayotgan bo'lishi mumkin umuman boshqa tomondan umid qilayotgan bo'lishi ham mumkin endi voqealar rivoji qanday şey shakllanadi mana shu yo'sinda ketsa endi bilasizmi oruş... urush juda judayam cho'zilib ketdi urush boshlanganiga mana bir yarim yil bo'lyapti va urush ikkita tomonni ham kuchli toliqtirdi rossiyada ham ukrainada ham sanoatni harbiylashtirish jarayoni allaqachon boshlangan va ukraina 700 yuz kilometrgacha boradigan yangi raketalar tizimini yaratishni yo'lga qo'yib boshladi o'ylaymanki albatta bunda tashqi dunyo g'arb davlatlari jiddiy yordam bergan bo'lishi kerak F-16 larni ham olyapti xuddi shunday qolaversa rossiyaning ham xalqaro maydondagi diplomatiyasi ancha intensiv hattoki mana 1 yil 2 yil oldin aqlimizga sig'maydigan ya'ni bizning tasavvurimizdagi rossiya bu harbiy jihatdan to'liq qudratli qandaydir eron va shimoliy koreyadan yordam so'raydigan rossiya emas edi uyatli bo'lardi uyatli deb juda judayam bir g'alati narsa edi lekin mana bugun rossiyaning mudofaa vaziri hali bir shimoliy koreyaga hali bir eronga yaqqob buyoqqob yurib ya'ni dunyodagi eng marginal deb ko'riladigan davlatlarga borib o'sha harbiy yordam so'rayapti va rossiyaning ichkarisida ham sanoat sekin sekin harbiylashuv jarayoni ketyapti meni nazarimda urush bu yaqin o'rtada to'xtamaydi va ukraina o'zining g'allasini demak eksport qilish uchun tashqi dunyoga yetkazish uchun o'sha vengriya va boshqa bir qo'shni davlatlarning koridorlaridan foydalanish yo'lidan boshqa chora topish qiyinroq lekin urush borgan sari yangi bir fazaga ko'chyapti ya'ni borgan sari texnologik va artilleriya uzoqqa va kuchliroq va kattaroq zarba beradigan urush bir fazasiga o'tib borlyapti rossiya shu paytgacha mana keyingi uh, yozning o'rtalaridan boshlab boshlaridan boshlab tнаступление deydi qayta hujum operatsiyasini boshlaganda katta muvaffaqiyatga uchramagan uni farhod aka bilan o'tgan suhbatlarda ham muhokama qilgan edik chunki uh, kollektiv g'arb ukrainaga yordam va'dasini berganidan keyin u yordam tezda berilmadi va rossiya o'sha bosib olingan joylarda kuchliroq o'rnashga muvaffaq bo'ldi bugun ukraina tashabbusni qo'lga olyapti lekin hali e, kuchlar nisbati katta o'zgarish holatda emas bilasizmi unga qo'shimcha qilib faqatgina qisqacha hamma fikrlarga qo'shilgan holda aytmoqchiman cho'zilar e, to'g'ri hali buni oxiri ko'rinmayapti bu urushni va mana shu don mojarosi ham boshqa omillar harakatlar ham urush atrofida bo'layotgan harakatlar bitta narsadan dalolat beradi rossiya bu urushda mag'lubiyatga uchrayapti ya'ni asl niyatlariga maqsadlarga erishmaydi bo'lsin u mudofaa chiziqlarini chizib minalashtirishmi minalasshdan haligi dushman o'ta olmasa o'zlarini ham o't olmaydiku degandek ana shundan boshlab mana shunaqa ziddiyatli paradoksal kuzatuvlar u o'ziga foydali bo'lgan hattoki kontraktlardan don yetkazishnmasidan voz kechib shantaj qilish kabi va hokazo bo'lsin u mana hozir eslatdik marginal davlatlardan shimoliy koreya va irondan yordam so'rash buyuk davlat qudratli davlat uchun bu sha'niga dog' tushadigan bir amaliyot harakatlar bo'lsin u afrika davlatlari bilan uchrashib xuddiki kosmosdan birgalikda kelinglar kashf etamiz degan dasturlar bo'ladimi de bular hammasi aynan mana rossiya qanchalik endi shunaqa nochor ahvolga tushib qoldiki qanaqa bo'lsa ham mayli o'zini nimasidan voz kechib haligi sha'nidan degandek harakat qilyapti bu aslida uning zaifligidan dalolat beryapti kuchliligidan emas deb ya'ni mag'lubiyatga uchrayotganligidan mana bularni hammasi ko'rsatib turibdi hozir rossiya buni hattoki e'tirof etyapti mana shuni yoki fosh etyapti o'zini harakatlari bilan qanchalik rostdan ham dilida deganday tan olyapti buni lekin fosh etyapti o'zining zaifligini kuchsizligini va yutqizganligini shuning uchun ham endi rivojlar qanday voqealar qanday rivoj toparkan endi davom etarkan deganda endi ko'p jihatdan qanchalik mana shu u yerdagi sog'lom tafakkur rossiyada demoqchiman kremlda sog'lom kuchlar e. har holda vaziyatni nazoratda ushlab turarkand lekin mana shu oxirgi mana harakat erdoganning harakati vositachilikka intilish puchga chiqqanligi vaziyat rostdan ham judayam tashvishli keskinligidan dalolat beryapti rossiya o'zining pozitsiyalarini hech ham o'zgartirmaganligidan dalolat beryapti putin hech qanday bir uh, murosaga keladigan bir kayfiyatini bir niyatini ko'rsatmadi hattoki diplomatiyada bitta so'z bor juda ham yaxshi so'z har doim ishlatiladi va qanchalik keskin bo'lmasin tomonlar orasidagi vaziyat baribir mana shu so'z hozir aytaman uh, vaziyatni yumshatishga doim yordam berardi ozgina bo'lsa ham sal pal orqaga siljish degandek kompromiss kompromisga bora olmasligi kompromissga tayyor emasligini va istamasligini ham ko'rsatdi putin bo'lmasa u kompromis uchun ancha muncha imkoniyatlar bor edi va shu orqali hattoki balki vaqt soati kelib o'zini ham asta sekin va imidjini ham yoki uru urushni ham sekin sekin yumshatishga bir yo'llar ham ochilishi mumkin edi mana shu don mojarosini o'zini hal qilish ancha muncha boshqa nimalarga yo'l ochishi mumkin edi muzokaralarga yoki shunga o'xshagan bir yechimlarga urush bilan bog'liq bo'lgan lekin <imitation> kompromissga ham hattoki <imitation> ozgina bo'lsa ham orqaga siljishga ozgina bo'lsa ham haligi rus tilida <imitation> уступка deymizku <imitation> kompromiss ayrim manfaatlardan ma'lum voz kechib zato endi strategik manfaatlarga xatoi erishish uchun qadam qo'yishga tayyor emasligini ko'rsatdi afsuski shuning uchun ham situatsiya hozir juda mavkum rahmat shuningdek rajab toib erdog'an ana shu putin bilan uchrashuvdan keyin yana har xil xabarlar chiqdi ya'ni uchrashuv yakunlari bo'yicha vladimir zelenskiy bilan ham uchrashishi mumkin degan biz esa voqealar rivojini kuzatishda va tahlil qilishda davom etamiz bugungi tashriflaringiz va qiziqarli tahlillaringiz uchun rahmat rahmatg' b'ing